Oho! Buni qaysi geniy miyasi qaynab ketgan, bilimi oshib ketgan odam o'rnatdi? Hmm? Feruz qani chiqib yoqchi tez? Xo'p bo'ladi, aya. Hozir yoqaman-da mana ayajon. Ana. Oppali, ana aya, yoqdim. Vo, zo'r aylanar ekan a? Endi o'chir qani? Voy, aya, o'chir qo'lim maydalanib ketadi-ku. Aya, tush pastga. O Feruz, ventilyatorni kim o'rnatdi? Qaysi geniy? Aya Jamila o'rnatdi hammasini. Ventilyatorni ham Jamila o'rnatdi. Menda umuman ayb yo'q. Aya nima problema bo'lyapti? Bizga er topdingizmi yoki? Voy gayak, ana ventilyatorni sen o'rnatdingmi? Конечно men. Ha, bilardim tovuq miyaligingda. Qani bu yoqgacha o'chirish ana ventilyatorni qanday o'chirasan endi? Ye aya, 6 sekund. Problema yo'q, вообще problema yo'q. Mana. Texnologiya ayajonim. Ana. Ali oppa. Voy, вот это поворот, Jamila. Qizim, geniysan, geniy.